Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytadi: Ramazon oyida sizlar to'rt narsani ko'p anjom beringlar. Ikki narsayiki, uni mana Parvardigorlaringni sizlar rozi qilasizlar. Va ikki narsayiki, undan sizlar beniyoz emassizlar, hamisha sizlar unga muhtojsizlar. Ikki narsayiki, sizlar uni mana Parvardigorlaringni rozi qilasizlar. Bittasi shulki, sizlar kalimai la ilaha illallohni ko'p ayting. Bu la ilaha illalloh kalimai tavhid. Kalimai tavhid asosi din. Jannatni kalidi. Ramazon oyi dillarni tasfiya qilishlik oy. Dillarni pok qilishlik oy. Behtarin zikriki qalbni pok qiladi zikri. Biz bizlar la ilaha illallohni ayting. Ramazon oyida ko'p ayting. Vaqtiki bizlar la ilaha illallohni aytdik, iymonimiz toza bo'ladi. Gunohlarimiz yengil bo'ladi. Pas tilimizni zikrga odat bering. La ilaha illalloh vahdahu la sharika lahu. Mohi muborak Ramazonda shu kalimani ko'p sizni bizlar ayting. Ikkilamchisi shuki, Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam aytdiki, sizlar istig'forni ko'p ayting. Astag'firulloh deng. Ramazon oyi mag'firat oyi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam doimki ma'sum edi. Gunohlardan pok edi. Hech gunohsi yo'q edi. Boz ham Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam ro'zona 70 martabadan ko'p Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam istig'for. Sizni bizlar bandai gunohkormiz, bandai xatokormiz. Oyoqdan to tarqi kallagacha gunohga g'arqmiz. Sizni bizlar ko'proq niyozmand tavbamiz. Ko'proq sizni bizlar muhtoji istig'formiz. Boyat sizni bizlar Ramazon oyida astag'firullohni ko'p ayting. Astag'firulloh rabbi min kulli zambin va atubu ilayh. Yoinki astag'firulloh, astag'firulloh shuni Ramazon oyida ko'p ayting. Kisiki istig'for ko'p aytadi, rahmati Alloh nozil bo'lishiga sabab bo'ladi. Rahmati Alloh unga nozil bo'ladi. Rizqiga barakat keladi. Qalbi orom bo'ladi. Duolari qabul bo'ladi. Ramazon oyida astag'firullohni ko'p ayting. Va ikki narsaki Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam aytdi, sizlar undan beniyoz emassizlar. Bittasi shuki, sizlar Alloh taborak va taoladan Ramazon oyida jannatni ko'p tilang. Jannat ko'p yaxshi joy. Har mu'min jannatga borishlikni orzu qiladi. Bas Ramazon bir fursati tiloiy jannatga yaqin bo'lishlik. Bizlar har ro'z ro'za tutamiz, namoz o'qiymiz, Qur'on tilovat qilamiz, ibodat anjom beramiz. Hamma shular jannatga yetishlik yo'llari. Bas bizlar Alloh taborak va taoladan jannatni ko'p tilayik. Allohumma inni as'alukal janna. Ey Xudoya, sendan jannatni tilaymiz. Bizlarga jannat nasib qil. Ramazon oyida Allohdan jannatni ko'p tilanglar dedi Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam. Va ikkilamchisi chunki sizlar Ramazon oyida do'zaxdan ko'p pano tilanglar Alloh taborak va taolo. Do'zax ko'p bir saxt joy. Do'zax bir joyi azob. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bizlarga o'rgatdiki, bizlar hamisha do'zaxdan pano keltiraylik Alloh taborak va taologa. Va aytaylik: Allohumma ajirni minan nar. Ey bir Xudoya, bizlarni otashi do'zaxdan pano. Ramazon oyida Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytdiki, ko'p otashi do'zaxdan sizlar pano keltiringlar Alloh taborak va taolo. Bir hadisi digarga keladi, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytadi: kisiki ro'zona 3 martaba, kisiki 3 martaba Alloh taborak va taolada jannatni tilasa, jannat Alloh taborak va taolaga aytadi: shu nafarni menga dohil. Kisiki 3 martaba do'zaxdan pano keltirsa Alloh taborak va taolaga, do'zaxdan pano tilasa, do'zax Alloh taborak va taolaga aytadiki, shu nafarni mendan najot. Ramazon oyida aziz musulmonlar to'rt narsani ko'p anjom beringizlar. La ilaha illallohni ko'p aytingizlar. Istig'forni ko'p aytingizlar, astag'firulloh, astag'firulloh. Jannatni ko'p tilangizlar va do'zaxdan ko'p panoh keltiringizlar Alloh taborak va taologa. Ana shu to'rt narsani Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytdi, Ramazon oyida sizlar ko'proq anjom beringlar. Ikkitasi sizlarni Alloh Parvardigorlaringni rozi qilasizlar uni bilan va ikkita digariki sizlar undan beniyoz emassizlar, hamisha unga.